Bugun sizlar bilan qiziqarli faktlar haqida gaplashamiz. Tez yetkazib berish degani qanchalik tez? Birinchi kuryerlar Rim imperiyasida bo'lgan. Tasavvur qilasizlarmi? Ular xatlarni yetkazib berish uchun yugurgan. Bugungi kuryerlar faqatgina zakazni qabul qilish uchun telefoniga qarab yuguradi. Hozirgi kunda dronlar buyurtma olib keladi. Lekin hozircha faqat boyvachchalarga. Oddiy odamlar bo'lsa haligacha mopedda yuradigan kuryerni kutishyapti. Tarixda eng tez yetkazib berish rekordi 13 daqiqa bo'lgan. Agar biz ham shunaqa yetkazib bersak, mijozlar baribirga ham namuncha kech deb nolasa kerak. Dunyoda eng ko'p buyurtma qilinadigan taom bu pitsa. Chunki uni ovqat qilishga dangasalar ham tanovul qiladi. Bizda dangasalar juda ham ko'p. Ba'zi davlatlarda uje robotlar yetkazib beryapti. Bizda bo'lsa odamlar jonli kuryer bilan ham to'g'ri muomala qilishni bilmaydi. Kuryer uchun eng qo'rqinchli narsa nima bilasizlarmi? Mijoz, "Men pulni tayyorlab qo'ydim, kelavering" deb kuryer kelgandan keyin mijoz butun kvartirani titib yurishi. 80% mijozlar uzoq kutishdan shikoyat qilish. Lekin eng uzoq kutadigan odam o'zi eshigini ochmaydigan mijoz bo'ladi. Siz esa hech qachon uzoq kutmang. XB bu tez, sifatli va ishonchli yetkazib berish xizmati. Mahsulotingizni o'z vaqtida yetkazish bu bizning ishimiz. Siz buyurtma qilasiz, biz yetkazamiz. Agar XB bilan hamkorlik qilishni istasangiz, albatta biz bilan bog'laning.